Mana montajdagi patologni tortilish jarayoni maslaga video lavha. Mana o'zim ham birinchi marta ko'rib turibman. Mana har tarafga osilib turibdi. Olov bilan ishlov berilibdi. Yirtilmaydi? Mana montajdagi patologni mustahkamligini sinayapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Yirtiladi, nima bo'ladi deganlarga hech narsa bo'lmaydi. Mana shu yigit nechinchi sinf o'qiydi? 8-inchi sinf o'qiydigan yigit mana shuni ustiga chiqib mana hozir. Mana. Mana. Xullas qalom tamommi? Lustra qo'yish jarayoni, ha? Xullas qalom natajniy patolog tortilib bo'lindi. Mana. O'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin mana har tomoni. Mana bu xonani ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu xona kak palojda mana lustralar bilan bayvoy qilib qo'yilgan. Bu spalna. Ha, bu spalna. Mana keyingi xonadon mana. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetkirbek. Aziz obunachilar, ko'pchilik obunachilarimiz so'rashadi. Xonadonimizga natajniy patologni o'tkirbek o'rnatmoqchimiz, qilmoqchimiz deganlarga mana sizlarga o'zi natajniy patolog, mana shu natajniy patolog tortilish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Ustalarimizni xizmatlaridan foydalanishlaringiz mumkin. Ekranda telefon nomerlari bo'ladi. Musofirdagi aka-ukalarimiz ko'p so'rashadi. Qo'yib xonadonimizga shunday chiroyli qilmoqchimiz o'tkirbek chiqaring ustalardan deganlar uchun marhamat sizlarga Buxoro viloyati Qo'qon shahrilik ustalarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, xizmatlarimiz natajniy patolog sotiladi butun O'zbekiston bo'ylab o'rnatib beriladi ustalarimiz Buxoro shahri, Buxoro atrofi bo'ylab. Agar xohlasangiz o'zlari yana usto yuvarishlari mumkin butun O'zbekiston bo'ylab. Xullas qalom ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, bog'lansangizlar chiroyli qilib ma'lumot beriladi. Qo'yib, hozir bir boshdan ma'lumot olamiz. Necha puldan necha pulgacha arzoniyu qimmati, sifatlisi yu sifatsizi hammasini akalarimiz ma'lumotini berib o'tadilar. Kvadrati yo'q, obyomgami, kvadratgami qanaqa bo'lishidan qat'i nazar hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumot berib o'tamiz. Musofirdagi aka-ukalarimiz oltin boshlarimiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsa aylasini qolamiz. Qani, videoga marhamat. Mana shu hozir patologga yopishtirib. Olib kelgan kamera natajniy shumi o'zi? Mana shu narsa natajniy patolog, mana. Oching qarang. Bizga stressning amalda asoslanishi uchun. Nima bo'lmasligi uchun? Stressning amalda. Ha, rost bo'lmasligi uchun stresslangan. Ha, mustahkamligi nima? Farqi yo'q. Tushib bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Mana. Chiq. Yirtilmaydimi? Mana natajniy patologni mustahkamligini sinayapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Yirtiladi, nima bo'ladi deganlarga hech narsa bo'lmaydi. Mana shu yigit nechinchi sinf o'qiydi? 8-inchi sinf o'qiydigan yigit mana shuni ustiga chiqib mana hozir. Mana. Mana. Ana endi shuni o'zini hozir sirasi mana video o'chmasdan turib. Ha. Chiqib ketib ishlab chiqib ketadi. Ha. O'g'irlikka ketadi. Qo'l bilan ko'taradi. Ha, 1 tonnagacha ko'taradi suvni. Ha. Ha. Ну, желатинни буни шифр қилинган томларга қилинса яхши, а? Томларга 2 килогача суви бўлди. Ҳа. Суви ўрташар, яна қайтып жойга бўлди. Ҳа. Бу ўзи қанақа материал бу? Материал қанақа бўлади? Пенеша деди. А? Резиновий. Резиновий, а? Мана. Пластик. А, пластик, юмшова. Хўп. Кўрамиз. Мана. Natajniy patologni tortilish jarayoni hozir. Mana shu narsani sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qanday tortiladi deganlar. Bo'ladigan bo'lsa bemalol. Mana. Ukalar lekin bir dunyo ko'rib kelasizlar lekin. Bu payat lampa bilan nima qilamiz? Qizdiramiz. Qizdiramiz tortilish uchunmi? Ha. Ha.
Aga. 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 Bu mana. Natajning patalogini tortilishlar hamma sizlarga video lavha. Mana o'zim ham birinchi marta ko'rib turibman. Mana ikki har tarafga osilib turibdi. Olov bilan ishlov berilibdi. Sababiki tortilish uchun mana verlar uje qistirib chiqildi. Bu yog'i ham qistirilish jarayonida. Mana. Har qaysi razmer ham 10 santimetr o'zini razmeridan kichkina bo'lib keladi dedilar. Sababi ko'p tortilish va tarrang turishi uchun. Ana endi osilib qolmasligi uchun. Ana endi olov bilan ishlov beriladi sababki anchagina o'zini bo'shashtiradi. Bo'shashtirgan paytiga tortib zichlanishi uchun. Bo'shashdi. Bu yon tomonni tortdilar mana. Bo'shashgandan keyin tortildi. Ko'p o'zini nimasi bo'layganda, relaksiyasi bo'layganda kiradigan. Ha. Mana shu qolgan deydi, shahar. Relaksiya. Zamon bo'lib qoladi, chiqib ketmaydi. Ha. Bu yog'i shpatel bilan tiqlaygan bu yog'iga. Bir kishi olov bilan o'ynatib turgan, yumshoq muloyim qilib turgan bir kishi olov bilan. Mana. O'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rishlaringiz mumkin. Men ham birinchi marotaba bu narsani guvohi bo'lib turibman. Aka buni katalogini tashlab ham berasizlarmi agar so'raydiganlar biladigan bo'lsa. Shu turgan telefon nomerlarga Telegram, WhatsApp, Imo hammasi bor, ijtimoiy tarmoqlar. Aha, ko'pchilik aka bizda obunachilar ko'pchilik musofirga-da. Aka katalog tashlab bering, biz tanlaymiz, borib o'rnatib berasizlar shunaqa dekorlar biladigan bo'lsa ham. Nasib bo'lsa, uni ham muammo bo'lsin. Aha. Shunday, shunday. Tashlab berasiz Telegramdan yo Instagramdan yo WhatsAppdan. O'zimadan. Qistirilib chiqib qoldi. Ay, nima bo'ladi? Ke bo'ladi. Ha, bu zal. Ha. Garantiya 20 yil beriladi. 20 yil turib, tez turib ketmaydi. Ha. Rangi tushmaydi. Aha. Xuddi mana shunday 20 yil turaveradi. O'zi teshmasangiz bo'ladi. Teshilmasa, teshmasa, teshmasa, olov teshmasa, agar olov bo'lsa, mana. Teshkani bilmagan ham, mashinalar. Ha. Mana. Streshlar hech bo'lmoqdi, mana. Tamom. Mana bu zo'r bo'ldi-da mana ish jarayonidan ko'radiganlarga. Mana shu yerda qoldi, hozir mana shu yerdan tortiladi. Mana undan keyin katalog tayyor bo'ladi. Mana shu yerda qoldi va hozirgina mana bu yoq qo'llaydi.
Aka mana shu imini ana shuni o'zi kvadrat metri necha puldi? Bu 145 minglik, ha, kvadrat metri. Ko'proq bo'lsa, ha? Ha, ko'proq bo'lsa. Как оптимдай-la? Как оптимдай arzon qilib nima qilmas. Aka buni qishin yozin tortishga umuman farqi yo'qmi? Yo'q. Mana shuni ishlaydigan bo'lganda, qarash. Ha, ha. Domla gazoni, chiqiblar. Ha, domla. Rangli vaqtlar. Qanaqa? Abo yopishtiriladi, tomiga bundan yopishtiriladi. 2 soat, 3 soat Qo'y, xullas qalom tamommi? Lustra qo'yish. Lustra qo'yish jarayoni, ha? Xullas qalom, natajniy patolog to'rtini bo'lindi. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin, mana har tomoni, kunjaklari, atroflari hammasi to'rti bo'lindi. Ha, lustra ana buni qayoqqa qotiriladimi? Ha, mana shu hozir yopishtirib qo'yib qo'yib. Ha, ha. Xo'p, mana bu tomonlari ham tortib ko'rsatildi. Qani endi, mana. Mana, o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib go'g'ib bo'lasizlar. Sizlarga to'g'ri, men ham sizlar bilan baravar shu narsani go'g'ib bo'ldim. Xo'p, imindan menga ma'qul bo'ldi. Bu in teshiladimi aka? Teshiladi, kassasi yo'q, teraz. Ha. Teshilgan paytda ham zalar yo'q, ha? Ha, o'zchilik. Yürüyüşü verip değiştirsen şuna yırtılıp gitmeyelim. Aha. Yırtılıp alıp gitmeyelim. Yok. Kışlak joylarına karnaya kaçacak bir ilaç. Farkı yok, bölüyorlar. Farkı yok, ona şuna kalsa koyalımız. Aha. Şöyle az yırtılıp alıp tutanlar. Tamam, bu şanlığı yok etmeyelim sıkılık ya. Haa, yırtılıp gitmeyelim. Yırtılıp alıp gitmeyelim. Ana bu yopishtirildi. Shu kalsodan tashqariga chiqmaydi-da, ha, yirtilib. Agrani chetildagi gapda. Lustra issiqlik chiqsa ham undan ketmaydi. Ha. Endi ichi yirtib olinadi buni. Endi kabelni chiqarib kelishlar shu. Ha. Mana lustra ketib olsin. Chiqadi, qo'yib qo'yildi. Ha. Ha, zo'rlashlar o'zlaringiz ko'rdingizmi, guvohingizlar. Yo'q, zo'r ekan lekin. Hech qanaqa rezinni hidi bo'lmaydi misol. Xonadonga ortiqcha hidlar bo'lmaydi. Mana. Qo'y, bu xonadonni ham bir ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana, keyingi xonadon mana. Mana. Bular ham mana shunday holatga tortilgan. Va bu xona hozir tortilgani. Va mana bu xonani ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu xona kak palojda mana lustralar bilan bayvoy qilib qo'yilgan. Bu spalna. Ha, bu spalna. Xo'p, mehmonxona, spalna, o'tiradigan uy, detski xonalar farqi yo'q, ha? Darvoza xonalarga ham bo'lib beradimi? Basenlarni ustiga, hammomlar ustiga ham farq qilmasa kerak. Chunki suv tushadi qaytib. Suvni o'ziga olmaydi-ku. Aha. Ularga ham mos gullar. Ha, hammom banyalar uchun ham o'ziga mos gullari bor. Xo'p, mana. Xullas qalom agar kim zakaz beraman deb ikkovlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Ha, aytmoqchi, Bek Buxoro kanalidan ko'rib zakaz qilmoqchi bo'lganlarga 95 so'm skidka qilib beramiz, ha aka. O'zingiz borib, Buxoro viloyatini Lubboy tumaniga etib o'rnatib, chiroyli qilib berasiz, ha aka. Usta akamiz glavnim shu kishining o'zlari. Xo'p, telefon nomerim shu kishiniki bo'ladi. Bemalol 24 soat aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Xo'p, aka, endi oddiygina bir komplekt uy patologiya necha pul bilan chiqadi? Srednyaga. O'rtachasi bir komplek, bitta spalni deylik, bitta mehmonxona, bitta koridor. 6-7 million atrofiga chiqadi. 6-7 kvadratiga bog'liq, katta kichikligi. Kvadrat bo'lsa, aha. 150 mingdan
4 yarım milyon. Endi arzon hisoblang. Arzoni 80 ming. 2 million 400 ming. 2 million 400 ming. Mana. Lekin adna beguldan ham yopishtiramiz desak ham, u ham normal, u ham. U ham yomon emas, 80 mingligi ham. U ham nima deydi? Tipdan narsa emas, u ham original narsa. Gul yo'q. O'sha oq oq materialmi? Gul tushirilgan. Gul urilmagan. Ikkalasi bir xil. Bunga gul tushirilgan va gul tushirilmagan. Ko'p kishi o'sha qadna to'ni variantda qas skrom. Ha, skrom haqiqatda ham shuna. Qora. Qorasi o'ynadi chiqadi. Aka keyin qarangda misol chivin o'tiradi, pashib o'tiradi, buni yuvib biladi. Bema bo'lmasangiz bilan. Ha, yuvsa bilan ayollar misol latta bilan yuvsa biladi. Tozalab taqilib, chiroyli qilib yuvsa. 20 yil yangilangan kelar, xuddi kecha urilganda mana shunday tinib turadi. Ha, 20 yil. 20 yil garantiya. Pichoq urilmasa, mex urilmasa, olov yonmasa 20 yil garantiya beriladi. Xo'p, aziz obunachilar, mana o'ylaymiz sizlarga tayyorlagan videomiz ma'qul bo'ldi. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi, shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Xo'p, mana bu xonadonimiz mana tayyor bo'ldi uje. Xo'p, tortildi, mana ko'zlaringiz oldiga va lustrani kabeli chiqarib qo'yildi mana. Mana. Lustra uchun kabel chiqarib qo'yildi. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Nima deymiz? Yana hozir usta akamiz qolgan boshqa xonadonlarga ham tortgan natajni patologlarini rasmlarini tashab beradilar. Biz uni sizlarga video qilib qo'yib beramiz. U ham bir katalog. Tushunaman? Ha. O'shardan tanlab screenshot qilib tashlasanglar ham bo'ladi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar. 100dan 1 qo'ying. Ha. Yana ham bor katalog. Katalik ko'p. Xohlagan bilan top berib chiqardik. Shunaqa. Xohlasalar o'zlarining rasmlarini qo'yib beramiz. Beradi, ana shuni. Aha. Ular berdi-da. Ha, o'zlarining rasmlarini. Foto bo'ylarimiz bor. Ha. Foto bo'ylar. Ha. Bu foto bo'lsa, men bora qarim. Ha. O'zlarining rasmlarini tushirib berdi. O'tirgan suratlarini. Xo'p. Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringizning xonadonlaringiz mana shunaqangi natajniy patolog bo'lishini Xudodan so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlar ko'rishlaringiz mumkin. O'z sizning xonadoningiz ham mana shunday chiroyli natajniy patolog bilan bezalishi mumkin. Xo'p, bu uchun usta akamiz, assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Charchamasdan tinchsiz. Xo'p, ana endi bizaga natajniy patologni kvadratlari nech puldan, nech puldan, nech pulgacha, arzoni, qimmati, yaxshisi, yomoni hammasini bir aytib o'tsangiz, undan tashqari dastavkalar qanaqa bo'ladi? Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha bo'ladi. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha. Natajniy patologni tortish va o'rnatish Buxoro bo'yicha. A, natajniy patologni o'zini sotish O'zbekiston bo'yicha, yetkazib beramiz. Xo'p, undan tashqari bo'sh ustolar bo'lsa agar boshqa viloyatlarga ham yuborib bilamizmi? Natajniy patolog bilan birgalikda bemalol tortib, chiroyli qilib keladilar. Xo'p, mana endi aytib o'tsangiz, necha puldan necha pulgacha boshlanadi? Bu fotopechatlarimiz 140 ming, 145 ming, 150 mingdan boshlanadi. Adna to'nlarimiz bor, ular arzonroq, 80 mingdan. Ular bir xil rang, qora, oranjli, seri, shunday bir xil ranglar. 50 xil rang bor. 50 xil rang bor. Biznesman bilarim, eng arzoni 80 ming, eng qimmati 140 ming. 140 ming. 80 mingdan 140 minggacha eng qimmatlari bor. Xo'p, ana endi. Xonani katta kichikligi farqi yo'qmi? Xonani katta kichikligi farqi bor. Eni faqat 6 metrgacha bo'lishi kerak. 6 metrdan katta bo'lsa, mana shunday qo'rib bo'lmaydi, deb sakartadi. Ha, atrof, ha. Devordan devorga ham tortsak bo'ladi. Shart emas, sakartadan olsa bo'lsa, mana avtochap degan avtoch obyektga. Keyin bolorni tagidan ham shunday tortsak bo'ladi, shart emas, sakartadan yopish. Iloj bo'lsa, mana bu shuna berib. Hozirgi mavzuga eski panel qilib turibdi. Eski panel qilib olgan. Ko'p kishi shuni so'raydi, panelni qoparaymi? Qoparish shart emas. Panel ustun tursa yaxshi-da, qum tushmaydi, chang tushmaydi, mustahkam. Shunaqa. Xo'p, ana endi bu hozir tayyor holati, ha, aka? Tayyor holati. Xo'p, ana endi natajniy patologga tayyorlanayotgan jarayonni ham ko'rsataylik. Xo'p. Mana, mana shu xonani o'zi ko'rmanglar. Mana bu xona o'zi tayyorlanibdi natajniy patologga. Ko'rsangiz mumkin. Bunga ham hovuzcha bo'libdimi endi? Bunga ham hovuzcha bo'libdimi endi deyman? Bu ham bitta katta hovuzcha ichiga. Ha.
Xo'p, bu pasoni qanaqa? Bu ham fotopechat. Aha. Bu ham gullik. Fotopechat gullik, ha? Mana shuni ham kvadratni 140 ming so'mdan, ha? Xo'p, lustrani lustra o'rnatib bersang ichiga, lustra o'rnatib bersang ichiga. Olib bersalar, olib beraman, ichiga o'rnatib beraman. Aha. Tayyib patsvet to'g'ri shular. Aha. Metrlik chiqmadi. Buni ham qo'yamiz. Aha. Ko'p, bu ham house bo'lgan variant-a, aka. Devorlar, devorlar. Aha, devorlar. Qaysi fasad chiroyli? Devordan devorga chiroyli yo house bo'lgan chiroyli? Ikkalasi ham chiroyli chiqadi. Ikkalasi ham chiroyli chiqadi. Devordan devorga ham chiroyli chiqadi. Yaxshi. Yana bu ichsa karton. Ya, house aha. Natijani yuziga ham qo'ysak bo'ladi. Ha. Buni har xil svetidan bu. 50 xil fasonda bor dedingiz, ha? 50 xil rang bor, anatomiya. 50 xil rang. Buni xili 3000 xil. 3000 xil fason bor. 3000 xil fasonga montajli patolog. Vobshe zelikanki. Qulaylik. Haftaga finish usta ishlamaydi. 2 soatga ishlaydi. 2 soatga tayyor bo'ladi, ha? Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringizni xonadonlaringiz mana shunaqangi natajniy patolog bo'lishini Xudodan so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yuzlaringizni asranglar.